Bolam bo'ladi, tushundingmi? Qilasan? Ketdik. 58 ga 18. Sekin yo'qday. Bola eshitding? Ha? Oxirigacha, oxirigacha. Ha? Bolam! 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 Bolam, seni qutqaraman, bolam! To'yingda qutqarasan. Ha? Bo'l, to'xta. Chaqaloq ovozi yig'isimi? Atrof. Hali u erinmassan. Молодец, kelib eshit. Ha? Bolam, ha, ketdik to'g'ri bilan, to'g'ri bilan. To'g'ri bilan, to'g'ri bilan ishla. Bizga qarab. Bizga qarab. Bizga qarab ishla. Bolam! Ha? Bolam! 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 Stop. Voy bolajonim. Onajon, tug'ilgan kuningiz bilan. Gulbasroq. Svet yoqqandan keyin uxlaganmiz lekin. Bu mengami gul? Ha, sizga onajon mana. Uncha chiroyli. Rahmat bolajonim. Arzimaydi, Zo'r bolajon. kelasan. Men bo'lsam bolalarim esidan chiqib ketdi deb o'tiribman. Yo'q, yo'q, onajon. Rahmat. Qani endi shamni o'chiramiz. Bu svet yoqqani ketuvdi. Men hozir ketmoqchi edim svet yoqqan. Yo'q, faqat men bo'lib ketgan, shamni o'chiramiz. Bo'l, yo'q, yo'q, yo'q. 2 Assalomu alaykum hammaga. Bizda Ona seriali davom etyapti. Operatorimiz bilan kadr qo'yilyapti, mana tepadan nimadirlar qo'yishyapti. Mirzo. Ona serialini kuzatinglar. Oldin kamerani ko'raychi. Xudo xohlasa voqealar yana jadal tus oladi. Mana shunday. Hammani ro'za Ramazon bilan tabriklayman. Ketdik. Moradan ketyapti gap. Ulug'bek aka, nima qilyapsiz? Sanga